Do'stlarimdan подарка keldi. Kecha yong'oq tashlab ketishdi mana. Yong'oq chaqdim deb bir paket. Ertalab tursam, tovug'im bir dona tuxum qo'yibdi. O'zi bitta tovuq sotib oluvdim. Ko'chadagi o'tlarni yeb turar deb. Hozir qo'shnim taq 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 qilib desam, "Sanga zo'r подарка m bor", dedi. Qani topinglarchi, kim topsa, o'shanga prizim bor. Nima подарка? Hozir ko'rsataman, paketda keldi. Paketdan olamiz. Bunda qo'yamiz. Nima degan подарка ekan? Karatau. Nimani rasm bu? Anaqa kaklikmi, bir narsa, tustovuq shekilli. Tustovuqni rasmi. Ochamiz. Nima подарка ekan? Mana, voy. Mana qayerda chiqadi bu подарка? Qani? Karatau эксклюзивный. Вот, shashlik mashlik qilamiz. Tayyorgarlikni ko'ringlar.